Nima nima? Limonni emotsiyaga berilmasdan yeb bering. No problem. Bismillah. Limon. Shunaqa креативный kommentariy yozganligingiz uchun личка ga karta qoldiring. Yangi yil sovg'asini o'tkazib beraman. Kimda yana qiziqarli shartlar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Do'stlaringizga jo'nating. Kommentingiz topga chiqadi. Albatta men ko'rib, shartingizni bajarishga harakat qilaman. Profilni shapkasida esa bu omad bot bor. O'tib omadingizni sinang. Do'stlarga jo'nating.